So for 35 scores, if I will do in 4 years, first I will complete 4 years practice gynae. And then they will take me as gynecologist 6 years plus 4 years and 4 is obstetric. And then I give test 2. If I pass test 2, then I'm a gynecologist. After 4 years. No. 6 year, this degree. Oh yeah. 4 years, practice any hospital. Any hospital. 6 and 4, 10 years. Then I come to gynecologist obstetric. 4 years. More. 12 years. 4 years more. Yeah. And then part 2 I will give test. If I clear, then I'm a gynecologist. Otherwise I'm not. Ko'rib turganinglardek, ya'ni pokistonlik talabalarni praktikaga qabul qildim. Pokistondagi o'quv jarayonlari haqida biroz tanishdim. Ular Toshkent tibbiyot akademiyasida o'qishadi hozirgi talabalarimiz, lekin manga qiziq bo'ldi Pokistondagi o'qitish tizimi. Bularda o'qish institut bakalavriati 5 yil bo'lar ekan, oltinchi yili ishlab berar ekan, o'zini o'sha o'qigan o'qish joyidagi tibbiyot muassasasida ishlab berar ekan. Bularda o'qitish tizimi birinchi kursdan boshlab amaliyot va nazariy darslar yomon olib borilar ekan. Kunni birinchi yarmida nazariy darslar o'tilsa, leksiyalar bo'lar ekan, ma'ruzalar, predmetlar bo'yicha fanlardan darslar bo'lar ekanda, ikkinchi yarmida amaliyotga o'tar ekan. Ikkinchi kursdan boshlab hatto xirurgik amaliyotlarni ham qilishni boshlashar ekan, appendektomiyalarni, kichkina operatsiyalarni qilishar ekan. Uchinchi kurslaridan tug'ruq qabul qilar ekan. Yani birinchi kursni o'zidayoq aytishdiki, morgda ishlashni boshlar ekan, hattoki bularni qo'llariga skalpellarni, instrumentlarni berib, kesishdi, har bir to'qimalarni holatini. Xullas, bulardagi o'qitish tizimi shunaqa ekanki, kunni birinchi yarmida nazariy darslar bo'lsa, ikkinchi yarmida praktika yonma yon olib borilar ekan. Yilni oxirida imtihonlar topshirilar ekan. Birinchi kursni o'qib bo'ldimi, birinchi kursni oxirida umumiy hamma fanlardan bir necha yuzta savolli imtihon savollari tuzilar ekan va yilni oxirida bir marta imtihon topshirar ekan. Va yil davomida bular faqat o'qib, praktika bilan yonma yon olib borar ekan darslarni. Va o'qish oxirida ham, o'sha 6 yildan keyin ham bitta katta imtihoni bo'lar ekan. U imtihonni ham xuddi shunaqa taxminan 200 ta atrofida savoldan iborat bo'lgan imtihon bo'lar ekan va shu imtihonini topshirib, a'lo darajada topshirsagina ularga diplom berilar ekan. O'qish jarayonidagi yana qiziq holatlardan biri, har bir talabaga yil davomida birorta bir fanni o'zlashtira olmay qolsa, uch marta imkoniyat berilar ekan. Agar shu uchta imkoniyatdan so'ng ham imtihondan o'sha fanni yopa olmasa, bu talaba Pokistonda umuman tibbiyot yo'nalishida o'qiy olmas ekan. Umuman boshidan boshlayman desa ham ruxsat berilmas ekan. Uch imkoniyatli imtihondan o'ta olmadimi, fanini yopa olmadimi, bo'ldi, boshqa tibbiyot yo'nalishida o'qiy olmas ekan.